xuddi shunday toat qalbni nurlantiradi qalbga jilva beradi jilva degani ya'ni bunday yorug'lik va qalbni sayqallaydi tozalaydi ya'ni sayqallash degani masalan bir narsa temir <laughs> zang bosib yotadi <laughs> yoki mana qarasangiz oshxonalarda gazlar <laughs> kir bo'lib yotadi yog' bosib bunday artib tozalasangiz yaltirab qoladiku sayqallanish deyiladi ya'ni va shunaqangi toatlar qalbni ana shunaqa qilib tozalaydi deyapti yani endi bunga bitta misolda mana hozir oynaga qarang shu oyna agar bir oydan beri artilmagan bo'lsa yuzingizdagi dog'larni ko'rsatadimi agar shu oyna bir oydan beri artilmagan bo'lsa yuzingizdagi dog'larni ko'rsatadimi yo'q ko'rsatmaydi oyna uni vazifasi ko'rsatish kerak asli lekin ko'rsatmaydi nega ko'rsatmaydi ha chunki yuzizdagi dog'lardan battar oynani yuziga dog' bosib ketgan to'g'rimi ana shu endi qachonki oynani artib tozalasangiz keyin sizga ana shu oyna yuzda nimalar borligini ko'rsatadi endi aytmoqchimanki odamlar hozir haligi hadisni ol oladi mana rasululloh aytganlar qalbingdan so'ra deganlar meni hech qalbmga o'tirmayapti shu sizlarni gaplaring deydi ha to'g'ri rasululloh salllohu alayhi vasallam qalbingdan so'ra deganlar endi ayting siz mana shu qalb ham gunohlar sababdan botmon botmon gunohlar sababdan tozalanmaganiga bir gunohlardan odam yillar bo'lib ketgan bo'lsa oynani bir oy tozalamasangiz yuzidagi dog'ni ko'rsatmasa yillardan beri tozalanmagan qalb sizda endi tashqaringizdagi iplosliklaringizni ko'rsatadimi yoki tashqaridagi haqni sizga ko'rsatadimi u qalb ko'rsatmaydi xuddiki mana tozalanmagan oyna aslida ko'rsatish kerak bo'lsa ham lekin kir bo'lib ketgandan keyin ko'rsatmaganidek qalb ham aslida haqni ko'rsatish kerak rasululloh aytganlar buni lekin gunoh bilan kir bo'lib ketgan qalbni aytmaganlar rasululloh lyvasallm -asl toza qalb toza qalb haqni ko'ra oladi xuddiki mana oyna toza oyna bo'lsa odam qarab o'zini yuzidagi yani dog'ini oynaga qarab ko'ra olgandek odam ham o'zini aybini yoki birov aytayotgan gap to'g'riligini o'sha toza qalb bilan ko'ra oladi mana aytyapti qalbni ana shu uchun sayqallaydi deyapti mana nima sayqallaydi toat ha o'sha qalbingdan so'ra yani hadisga amal qilmoqchi bo'lsangiz qalbingizdan so'rab haq topmoqchi bo'lsangiz sayqallang qalbni va jilvalantiring va uni kuchaytiring sobit qiling haqni aks holda ko'rsangiz ham haqna amal qilolmaysiz bir narsalarni bahona qilib mana hozir hayotda ko'ryapsizku mana bo'yniga qo'yib tashlaysiz xatoligini odamlarni yo'q shunday nimadir qilib bo'lsa ham keyin qochishga harakat qiladi gunohlardan ana shu narsa nimadir qilib bo'lsa ham mavzudan qochish kerak baribir ya'ni bu odamni gunohlaridan haqni ko'rsa ham demak yahudiylarda ham xuddi ana shunaqa qislat bor di bilib turadi rasululloh payg'am aytdik zahar berishdi nima bunday qilding desalar rasululloh aytdiki ayol zahar bergan yahudiy ayol ha kazzob bo'lsangiz qutulaylik dedik h payg'ambar bo'lsak buzay, bo'lsangiz agar biluvdik sizga zarar qilmasligingizni robbingiz xabar qilishligini degan a ho'p demak zarar qilmadi rasulullohga mana robbilari xabar qildi nimaga ergashmayapsan unda ko'ryapsizmi gunoh ana shunaqa qilib qo'yadi odamni birinchi o'rinda haqni ko'rolmaydi ko'rolmaydigan qilib qo'yadi ikkinchi o'rinda ko'rolgan taqdirda ham amal qilmaydigan qilib qo'yadi ya'ni demak yo qalbni ko'zini zaiflashtiradi basirat dedik buni yoki qalbni qo'lini qo'lidagi qulun kuchini zaiflashtirib yuboradi buni ayt dedik mana ulil val degan nima va qalbni bu tozalaydi hatto yasir majlu va va fi jalaiha safaiha deb qalb tozalanaversa toat bilan shunday bo, darajaga boradiki e, top toza qilingan jilvalanib turgan sof bo'lib turgan oynadek bo'lib qoladi qalbn yani, yaltirab turgan oyna ko'zgudek bo'lib qoladi qalb va nurga to'ladi keyin yani, agar unaqa qalbga shayton yaqinlashsa u qalbni nuri shaytonga tegadida xuddiki haligi osmondan xabar o'g'irlagan jinlarga olov teggandek tegadi teshib ketadigan meteorit tegandek keyin qarabsizki bunaqangi qalbdan shayton qochadi xuddiki bo'ri sherdan qochganidek ad bo'ri sherdan qochganidanda qattiqroq qochadi endi nima demoqchi agar odamni qalbi tozalanaversa tozalanaversa shu darajaga yetadiki gunohni ko'rsatishni qo'ying gunohni ko'rsatadi shayton keladiku ki, unaqa qalbni oldiga shunda u qalbni nuri shaytonni ko'zini qamashtirib shayton uni oldiga yaqinlasha olmaydigan qilib qo'yadi unaqa qalbni oldiga shayton yaqinlashsa o'zini ko'radida unaqa qalbda keyin qochadi shayton deyapti nuri kuchliligidan qalbda ya'ni xuddiki bo'ri bu sherdan qochganidek yani shayton bo'ri bo'lsa ham o'zicha zo'r bo'lsa ham ya'ni yirtqich bo'lsa ham lekin baribir sherni oldida hech narsa emasda u mo'minni qalbini oldida shayton ana shunaqa bo'lib qoladi borib borib ya'ni hattoki bunaqangi qalb sohibi shaytonni yengib qo'yadi ya'ni shayton uni oldida hech narsa qil olmaydi mana umar roziyallohu anhuni shunaqa sifatlarida aytildiku shayton boshqa yo'lda yuradi u kishi agar bitta yo'lga kirsalar va yiqilib halok bo'ladi deyapman ya'ni unaqa qalb sohibini oldida shayton va boshqa shaytonlar kelib keyin bu shaytondan so'raydi bir birlariga qarab nima bo'ldi bunga nega yiqilib yotdi bu shayton deyishadi keyin aytilar ekanki bu yiqilib yotganining sababi ins uribdi uni va insning nazari uribdi uni deyishadi ya'ni aytmoqchiki xuddiki masalan hayotda hozir gohida qarasangiz bitta odam tutqunoq bo'lib dumalab yotgan bo'lsa ey jin urib qo'yibdi bechorani Uh, yoki bir jinlarni ko'zi tegibdi bunga deyiladiyu aytyaptiki mo'min gohida qalbi shu darajada tozalanaveradi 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 toat ibodatlar bilan uni ko'rgan jinlarni tutqonog'i tutib qoladi dumalab qoladi jinlar deyapti uni ko'rganda uni qalbini ko'rganda endi boshqa jinlar atrofiga to'dalanadida nimaga dumalab yotibdi bu deydi xuddiki mana jin urgan odamni atrofiga insonlar to'dalanib nimaga dumalab yotibdi bu deydiyu keyin ha jin uribdi jin uribdi deyiladi xuddi shunga o'xshab jinlar keyin bir biriga aytar ekanki deyapti ey ins uribdi buni ins uribdi ins ko'zi teyibdi bunga deydi kim qaysi ins urgan bo'ladi uni ana shu toza qalblik toat bilan qalbi tozalangan mo'min urgan bo'ladi unia shuning uchun ham mo'minni qalbidan kelgan nazar shunday bir hur nurlik nazarki shayton undan uni nuridan kuyib ketay deydi xuddi haligi osmonda xabar o'g'irlayman deganda shaytonlar meteorit otilib kuydirib yuboriladiyu jin surasini tavsirida o'tdik buni shunga o'xshab mo'minni qalbiga gunoh tashlayman deb kelgan shayton ham u qalb tozaligini ko'rib qochib ketadi tozaligini ko'rib qochib ketadi uni bu narsani tushunmoqchi bo'lsangiz mana qarang agar uyda bir joyda bir selofan musirni bir hafta qo'yib qo'ysangiz o'sha tarakan bosib ketadi to'g'rimi pasha bosib ketadi endi endishuyerdan musorlarni ocichiqib tashlasangizda shu yerga bunaqangi bir xushbu xushbu narsalarni sepib qo'ysangiz kelgan taragan hushdan ketib yiqiladimi u yerga kelgan chivinlar xushdan ketib yiqiladimi u yerda ko'ryapsizmi buni tabiatda ham misoli bor bizga bu bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan shaytonlar olami ham ana shunaqa deyapti bir qalbni mog'or bosib ketgan bo'lsa tualet haligi pashshalarni burnini qishitganidek tarakallarni burnini qichitganidek bunaqangi qalb ham jin shaytonlarni burnini qishitadi hammasi yugurgilab kela boshlaydi qalbga qarab nimanidir hidi chiqyapti shu yerdan deydi u uya qurib oladi kelib bunaqangi parakat qalbdan ya'ni ha endi agar tozalab tashlasa odam deyapti mana shu qalbni shunaqa darajaga keladiki uni oldiga kelgan haligi shayton hushdan ketib qoladi biz joymas ekan bu buniaytyapmiz hayotda misoli bor bui hashoratlar shunga o'xshagan narsalardan misol qilsangiz bo'ladi endi siz ayting shu qalb va hamma tomonini zulmat bosgan qalb teng bo'ladimi xilma xil havo nafslarga to'la qalb bilan shu qalb endi barobar bo'laimi shaytonlar o'ziga uy qilib olgan qalb bilan shu qalb barobar bo'ladimi endi shaytonlar o'ziga maskan qilib olgan qalb bilan bu qalb barobar bo'laimi endi bu odamlarni yuqoridagi shayton ya'ni in qurib olgan qalbiga in qurib olgan odamlarni bir sharpasini ko'rsa shaytonlar unga yaxshi kelding deb kutib oladigan bo'lar ekan ya'ni yoqadida unaqa qalblar ularni ini u va baraka topmaydigan dunyo oxiratda baraka topmaydigan odamga marhabo deb kutib oladigan odam bo'ladi bular jonim fido bunaqangi dunyo oxiratda baraka topmaydigan odamga deb unaqangi qalb sohibini ko'rsa shaytonlar shunaqa qilib kutib oladi ya'ni iflos qalb sohibini demoqchi atyapmizu mana o'sha agar rasvo bo'lib ketsa bir joy musor bosib ketsa yopib tasa ham bir teshiklardan kirib kelaveradi to'g'rimi qurtqumusqalar tarakallar har xil narsalar ularni inida u kirib kelaveradi shaytonlar ham xuddi shunaqa mana dunya wal fil ba'daha fa anta li bi kulli makan shayton unaqa odamlarga aytar ekan men seni oshnangman dunyoda ham maqsharda ham sen meni oshdamsan hamma makonda jahannamda ham birga ketamiz deganida endi bu agar sen badbaxtlik diyoriga ketsang men ham ketaman sen ham ketasan ikkalamiz ham badbaxtlikda xorlikda birga bo'lamiz deb shayton unaqa odamlar bilan xursand bo'ladi buni ham hayotda ko'rasiz odamlar hozir aytadiku jahannamga ketsak men sen bilan jahannamga ham ketaman deydo' mardlik qilib ha agar deydi gunohing bo'lsa meni bo'ynimga deydi qarang mana bu ayni shu gapni o'zi bu shaytonlar bunaqangi odamlarga shunaqa deydi aslida ye ichaver deydi masalan gunohing meni bo'ynimga deydi o'g'rlik qilsa ham zinoh qilsa ham nima qilsa ham